Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. 2023-yilda qiz uzatib o'g'il uylantirgan o'zbek mashhurlarini ushbu video lavhamizda bilib olamiz. Ulug'bek Xolmedov uylandi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mirzabek Xolmedovning kenja o'g'li Ulug'bek Xolmedov 2023-yilning 2-iyul kuni oila qurdi. Fathulla Masudovning kenja o'g'li ham uylandi. Marhum ijodkor O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fathulla Masudovning o'g'li Abdulloh Masudov ham bu yil bo'ydoqlar safini tark etdi. Sohib Abbosxon qiz uzatdi. Uzoq yillardan buyon AQShda ishlayotgan mahoratli rejissor Sohib Abbosxon ham bu yil to'y qildi. U qizini turmushga berdi. Vazirning qiziga uylangan Yorqin Xo'ja Umarov 2023-yilning eng shov-shuvli to'ylaridan biri shubhasiz Ozodbek Nazarbekovning qizi Zinurani uzatgani bo'ldi. Mashhur ijodkor qizini xonanda Yorqin Xo'ja Umarovga turmushga berdi. Nikoh oqshomi 19-sentyabr kuni bo'lib o'tdi. Suyunbek ham qudali bo'ldi. Suyunbek roli bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan aktyor Rixsitilla Abdullayev ham bu yil qudali bo'ldi. U 20 yoshli o'g'li Toj Rahmonni uylantirdi. Komik rollari bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan aktyor Muzaffar Nuriddinov ham yakunlangan yilda qizini turmushga berdi. Onam kasalman demang qo'shig'i bilan xalq mehrini qozongan xonanda Muzaffar Abduazimov ham 2023-yilda o'g'lini uylantirdi. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.